Koinotning cheksizligi bizga shuni eslatadiki, insoniyat har doim o'z qiziquvchanligi va orzulari bilan yulduzlarga yetib borishga harakat qilgan. Bugun bu olamning sirlarini birgalikda ochishga harakat qilamiz. Bu fikr kanalda biz sizni koinotning cheksiz sirlari bilan tanishtiramiz. Ushbu videoda siz koinotning ulkan o'lchamlari, qora tuynuklarning sirli kuchi, galaktikalar va hayotni qidirish haqidagi ilmiy izlanishlar bilan tanishasiz. Shuningdek, eng so'nggi kashfiyotlar va kelajakdagi kosmik tadqiqotlar haqida ham bilib olasiz. Birinchi bo'lib koinotning tarixini bilib olaylik. Jamiyat taraqqiyotining har bir bosqichida insoniyat koinotning biror chegarasini o'rgana olgan. Koinot usullari va astronomik asboblar takomillashgan sari koinotni kuzatish chegaralari kengayib, tadqiqotlar yanada chuqurroq, insoniyat bilimi haqiqatga yanada yaqinroq bo'lib borgan. Dastlab inson o'z yashab turgan joy va uning yaqin atrofini, osmonda ko'zga tashlanib turadigan jismlarni birgalikda koinot deb tushungan. Yerning charsimonligi ma'lum bo'lgandan keyin markazda yer va uning atrofini aylanuvchi g'oyat katta osmon gumbazi koinot deb hisoblangan. Beruniy, Ulug'bek, Nikasl, Galileo Galilei, Isaac Newton va boshqalarning ishlari koinot haqidagi tasavvurni hosil qilishda haqiqiy inqilob bo'ldi. Hamda yerning koinotdagi vaziyat haqidagi, sayyoralarning harakat qonunlari haqidagi va boshqa fanlarga asos solindi. Quyosh sistemasi haqidagi haqiqatga birmuncha yaqin tasavvur vujudga keldi. 21 asrda rus astronomi Vasiliy Yukolovich Struve, nemis astronomi Basil va boshqa olimlar koinotni tadqiq etishda yangilik, yaqin yulduzlargacha bo'lgan masofani aniqlaydigan yangi sahifani ochdilar. Yulduzlarning sayyoralarga qaraganda ko'p marta uzoqligini aniqladi. Galaktika haqida tushuncha paydo bo'ldi. Faqat 20-asrning 30-yillaridagina uning o'lchamlari va tuzilishi haqida umumiy ma'lumotlar olindi. Bu davrda osmondagi tuman-sumon, spiral va elliptik obyektlarning galaktikadan tashqarida joylashganligi, ularning har biri galaktikaga o'xshash bir necha 10 milliard yulduzlardan tashkil topgani, mustaqil galaktika ekanligi isbotlandi. Koinotning kuzatishdagi yangi texnik vositalar, kosmik zondlar, kosmik apparatning paydo bo'lishi yangi kashfiyotlarning yaralishiga olib keldi. Masalan, Mars, Yer, Oy, Venera, Merkuriy, Yupiter va ularni qurshab olgan fazolar haqida ko'pgina yangi ma'lumotlar olindi. Yer sun'iy yo'ldoshlardan foydalanish natijasida fanning amaliy tarmoqlari, xususan kosmik yershunoslik, tabiiy muhit, yer resurslari, geografiya, geologiya, okeanshunoslik va boshqa masalalarni o'rganuvchi fanlar majmuasi vujudga keldi. Albatta, ularning birgalikda olingan sistemasi metagalaktikani o'rganish muammosi turadi. Astronomik asboblar bizdan bir necha yil yorug'lik yil uzoqlikdagi obyektlarni kuzatish imkoniyatini beradi. 1963-yil kashf qilingan kvazarlar bundan ham uzoq joylashgan. Koinotning o'rganilayotgan qismi chegaralanganligi, uning makon va zamon cheksizligiga zid bo'lmay fan va texnikaning ayni paytdagi taraqqiyot chegarasini belgilaydi. Koinotdagi moddalarning asosiy tarkibi plazmadan iborat. Biroq koinotda o'ta zich tabiatli qora tuynuk, shuningdek asosan aynigan gazlardan iborat bo'lgan obyektlar, neytron yulduzlar ham bor. Yulduzlar va galaktikalarning o'ziga xos xususiyatlari uning sirtida portlashlar va moddalarning otilishi vaqtida yuqori faollik mavjudligi hisoblanadi. Yangi yulduzlar chaqnaydigan yulduzlar, yadrosi va faol galaktikalar. Yer materik jismlarining yoshi zamonaviy hisob kitoblarga ko'ra o'rtacha 4-6 milliard, quyoshniki esa 5 milliard, galaktikalarniki 10 milliard yilni tashkil etadi. Astronomiya fani quyosh sistemasi, yulduzlar va galaktikalar olamidagi fizik qonuniyatlari va evolyutsiya qonunlari hamda sabablarini o'rganmoqda. Ko'pgina kosmik jismlar va ularning sistemalarining tarkib topish jarayonlari juda sekin, millionlab va milliardlab yillar davomida boradi. Quyosh sistemasining kosmik sirtini o'rgana borib, uning tuzilishi va jismlarning hosil bo'lish tarkibi haqidagi ma'lumotlarga asoslanish mumkin. Ilgari koinotdagi barcha jismlar massasi, asosan yulduzlarda to'plangan sayyoralar va mayda jismlar kometa, meteoron jismlar, gaz, chang va boshqa uning ozgina qismini tashkil etadi deb faraz qilinar edi. Endilikda yulduzlarning paydo bo'lishi va taraqqiyotda galaktikalar yadrosi faol ahamiyatini aniqladi. Noyob kvazarlar, gravitatsion linzalar kashf qilindi. Koinotning massasining asosiy qismi galaktikada to'plangan deyish mumkin. Galaktikalarning o'zaro uzoqlashishi galaktikalar qachonlardir bir joyda to'plangan o'ta zich GM'dan iborat bo'lganidan dalolat beradi. Qora tuynuk. 20 asrda fazoviy jismlar va koinotdagi hodisalarga doir ko'plab kashfiyotlar qilindi. Ulardan biri qora tuynuklarning aniqlanishidir. O'zining butun energetik zaryadini sarflab bo'lgan yulduzlar o'z-o'zining ichiga qarab toraya boshlaydi. Mana shu siqilish natijasida yulduzlarning o'rnida zichligi cheksiz yuqori bo'lgan massasi esa 0 ga yaqin qudratli gravitatsion maydon hosil qiladi. Mana shu maydon astronomiyada qora tuynuk deb ataladi. Qora tuynukning eng qudratli teleskoplari bilan ham ko'rib bo'lmaydi, chunki ular fotonlarni yutib yuboradi. Natijada inson ko'zi sezish mumkin bo'lgan yorug'likni ham yo'qotib yuboradi va ularni mutlaqo akslantirmaydi.
Qora tuynukning mavjudligi uning atrofidagi hosil bo'lgan g'oyatda kuchli magnit maydoniga qarab bilib olishingiz mumkin. Olimlar so'nggi 4 asrdan beri koinotda shu g'ayrioddiy jism haqida fikr yuritib, bu borada ba'zi kashfiyotlarni ham qilganlar. Ulkan massaga ega bo'lgan yulduzlar koinotda tortish maydonlarini hosil qiladi. Qora tuynuklar o'zlariga yaqinlashgan barcha jism va moddalarni o'z qariga tortib ketadi va ularning hisobiga o'z zichligini uzluksiz ravishda orttirib boradi. Natijada ularning tortishish kuchi ham kuchayib boraveradi. Bu jihatdan qaraganda so'nggan yulduzlarning o'rtada paydo bo'lgan va atrofdagi hamma narsani o'z domiga tortib ketayotgan bunday qora nuqtalar qora tuynukka o'xshatish mumkin. Shu sababdan falokiyat olimlari bunday yulduzlarni qora tuynuklar deb atashgan. Bu obyektlarning o'ziga xosligi shundaki, ular ichidagi fizik barcha qonunlar amal qilishni to'xtaydi, vaqt to'xtab qoladi. Istalgan materiya va nur issiz yo'qoladi. 1790-yilda ingliz va fransuz olimlari samoda ko'rinmas yulduzlar borligi haqida fikr yuritishgan. 1915-yilda Einstein o'zining umumnisbiylik nazariyasida fazoda ulkan gravitatsiyaga ega bo'lgan jismlar borligi, ular zamon va makonga ta'sir etish haqidagi qarashlar ilgari suradi. 1967-yilda amerikalik olim Dijon o'zining ma'ruzasida ilk bor qora tuynuk atamasini ishlatdi. 1994-yil astrofizik olimlar Hubble teleskopi vositasida M87 galaktikasi markazida ko'zga ko'rinmas ulkan jism borligini aniqlashdi. Har qanday yulduzlar qora tuynukka aylanishi mumkinmi? Olimlarning ta'kidlashicha, og'irligi quyosh vaznidan 20 marta katta bo'lgan yulduzlar oxir-oqibat qora tuynukka aylanishi mumkin. Bunga sabab ularning tortishish maydoni va yirik massaga ega ekanligidir. Lekin hajmi va massasi kichik bo'lgan yulduzlarning qora tuynukka aylanishi uchun yetarlicha bosim bo'lmaganligi sababli ular qora tuynukka aylana olmas ekan. Biror jism moddalarining gravitatsiya maydonidan qutulish uchun u gravitatsiya sur'atida tez harakatlanishi kerak. Aks holatda u bu maydondan qutulib keta olmaydi. Masalan, yerning tortishish maydonini yengib o'tish uchun kosmik kema soniyasiga 11.2 km tezlikda yuqoriga harakatlanishi lozim. Qora tuynukda esa jismlarning gravitatsiya ta'sirida qochish tezligi nihoyatda ulkan bo'lishi kerak. Ammo hech bir jism bunday katta tezlikka erisha olmaydi, hatto yorug'lik ham. Vaholanki, u soniyasiga 300 ming km tezlikda harakatlanadi. Ammo qora tuynukning tortishish maydonidagi tezlik yorug'lik tezligidan ham yuqori bo'lganligi uchun u yorug'likni ham yutib yuboradi. Qora tuynuk yorug'likni qaytarmagani, balki yutib yuborganligi uchun ko'rinmaydi. Uni tasvirga olishning ham imkoni bo'lmaydi. Faqat unga yutilayotgan jismlarning taratayotgan nurlari orqaligina qora tuynukni tasvirga olish mumkin. Olimlarning aytishicha, ko'rinmas jism bo'lgan qora tuynuk harakatlanadi va yo'lida uchragan barcha jismlarni o'z domiga tortib yutib yuboradi. Boshqacha qilib aytganda, yo'lini tozalab, supurib o'tadi. Qora tuynuk haqida ma'lumotlar sizga qiziqmi? Qiziq bo'lsa, izohlarda qora tuynuk haqida ham to'liq video chiqsin deb yozib qoldiring. Biz tez orada qora tuynuk haqida ham to'liq video chiqarishga harakat qilamiz. Koinot bo'ylab sochilib ketgan galaktika deb nomlangan ulkan yulduzlar to'dasi mavjud. Bizning quyosh esa milliardlab yulduzlardan tashkil topgan Somon yo'li galaktikasidagi yulduzdir. Yorug'lik galaktikamizning bir burchagidan ikkinchisiga yetib borish uchun 100 ming yil kerak bo'ladi. Astronomlar teleskoplar yordamida bizning galaktikamizdan boshqa yana millionlab galaktikalar borligini aniqlashgan. Somon yo'li kabi spiral shaklga ega bo'lgan galaktikalar spiral somon galaktikalar deb ataladi. Ularning eng yaqini yerdan taxminan 2 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Bu Andromeda yulduzlar turkumidagi katta spiral somon galaktikadir. Kuzatilgan eng yorqin galaktikalar 10%ga yaqini elliptik galaktikalarni tashkil etadi. Ellipsomon cho'zinchoq aylanaga o'xshaydi. Bu galaktikalar asosan yulduzlardan tashkil topgan va ularda gaz hamda chang kam bo'lishi yoki umuman bo'lmasligi mumkin. Ba'zi galaktikalar muayyan shaklga ega bo'lmaganligi uchun noto'g'ri galaktikalar deb ataladi. Bunday galaktikalar yulduzlar chang va gazlardan tashkil topgan. Somon yo'liga eng yaqin ikki galaktika noto'g'ri galaktikalar turkumiga mansub. Shu bilan birga mitti deb ataladigan bir nechta kichik galaktikalar ham mavjud. Ulardan eng kichiklarining o'lchamlari bir necha yuz yorug'lik yiliga teng bo'lib, bir necha ming yulduzlardan tashkil topgan. Koinotda katta galaktikalarga nisbatan mittilarning ko'p bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Galaktikalar bir-biridan 100 minglab yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Ular odatda guruh holatida yoki bir necha 10 minglab galaktikalardan iborat klasterlar holatida mavjuddir. Kuzatish mumkin bo'lgan eng uzoq klaster Somon yo'li galaktikamizdan trillion yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Yerdan shu darajada uzoq galaktikalar borki, ulargacha bo'lgan masofani tasavvur qilishning o'zi nihoyatda qiyin. Shuning uchun ham koinotda nechta galaktika bor degan savol hamisha jumboqligicha qolaveradi. Videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun rahmat. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va kanalimizga obuna bo'ling.